Akalar, ana shu mol sotiladi. Ana shoxsiz mol ekan. Hozir shuni o'lchaymiz. Olaman desangizlar, xabarlashasizlar. O'lchab ko'ramiz hozir molni. Taroziga mindiramiz. Sotiladi shu. Ana molning turishi. Ana akalar, ana shu molimiz sotiladi shu. Ana mol. Shu mol sotiladi. Molni o'lchab ko'rdik. Ke do'stim. Do'stim bayla. O sen baştan bayla ver. Arkadan kaçsa bu baş bir miydi? Özünün ibine hordan o kellesini uradi bu. Özünün ibini bayla bu. Ölçen ne oldu? Ova endi orqayin Endi shunda mana endi Cho'jani var. Tomog'ini sal qisqartib bersa deb yotir edim da. Ana akalar, ana shu mol sotiladi. Kimga kerak bo'lsa telefonlashasizlar. 442.